korey tilidan a ikki daraja darslari assalomu alaykum azizlarsyo ahvollaringiz yaxshimi bugun siz bilan yana men muqaddas tayvanova bugun biz yana bir grammatik qo'shimchalar bilan tanishamiz bugungi grammatik qo'shimchalarimiz kolko choltero kong va go namyon hisoblanadi va albatta oxirida yangi so'zlar ham sizni kutib turibdi keling birinchi grammatik qo'shimcha kolko va chol tero haqida gaplashamiz ushbu qo'shimchamiz o'zbek tiliga umuman deb tarjima qilinadi va gapning oxirida albatta inkor so'z kelishi kerak keling misollar orqali yanayam yaqindan tanishamiz tikim nagamyonnida hozir chiqish umuman mumkin emas umuman mumkin emas yoki, ko, yoki masam, o, o kolko yoki bo'lmasam koltero deb ishlatsangiz bo'ladi nda shu narsa hech ham hazilemas hechham hazil emas tarzida xohlasangiz bu yerda kolkon ishlating yoki bo'lmasam cholteroni ishlating bu yerda hech ham yoki umuman degan ma'noda kelyapti navbatdagi qo'shimchamiz kong qo'shimchasi taxminiy vaqt yoki kunni ko'rsatib kelganda qo'llaniladi va lar larda degan tarjimada keladi lar larda lar kong mana misol orqali no yana ham yaqindan tanishamiz sizlar bilan neilao ertaga soat nechilarda yana kelay

larda degan qo'shimcha nazarda tutyapman ko'p keladi so'zlar bilan bog'langan holatda mana shu o'zbek tilida gapirayotganingizda iloji boricha uni koreys tilida tarjima qilsangiz koreys tilida ishlatsangiz yana ham shu qo'shimchani ishlatish amaliyoti erkinroq va osonroq bo'ladi chunki ko'p qo'shimchalarni o'tyapmiz uni amaliyotda qo'llamasangiz tezda yodingizdan chiqib ketadi shu sababli albatta do'stlaringiz bilan gaplashayotganda yoki bo'lmasam o'zingizga o'zingiz ham oynaga qarab do'st bo'lib o'zingiz bilan mana shu qo'shimchalarni o'rgangan holatda so'zlashsangiz bo'ladi chunki biz juda yam ko'p yangi so'zlarni o'rgatdik sizga juda yam ko'p qo'shimchalarni o'rganib kelyapsiz to'g'rimi ana shulardan foydalangan holatda suhbatdosh o'zingizga o'zingiz ham bo'lishi mumkin ana endi navbatdagi qo'shimchamiz gonamyon qo, qandaydir ish harakat tugashi bilan boshqa biror bir natija yuzaga chiqishini ifodalaydi va dan keyin degan tarjimani beradi misol uchun, chom Bu kitobni o'qib tugatgandan so'ng fikringiz ozroq o'zgaradi e'tibor bering ieg ikonamyon fe'lga qo'shilyapti to'g'rimi da olib tashlanyapti undan so'ng esa gonamyon qo'shilyapti ikonamyon tugatsangiz dan so'ng dan keyin degan ma'noda kelyapti yoki navbatdagi misolga e'tibor bering piga figa yomg'ir yog'ib bo'lgandan so'ng havo salqinlashadi bu yerda e'tibor bering demak pika oda, yomg'ir yog'moq to'g'rimi odadagida tushib qolgan ana undan so'ng yon qo'shilyapti dan so'ng degan tarjimada kelyapti e'tibor bering yomg'ir yog'ib bo'lgandan so'ng degan ma'noda to'g'rimi ma? nashiga shivon io sivonada salqin degani ha jida jida degan ma'noda keladi de. sifatlarga ko'p qo'llaniladi bu qo'shimchamiz ham hajikeyo get esa kelasi zamon qo'shimchasi bilasiz a yaxshi mana menimcha bugungi darsga yetarli bo'lgan qo'shimchalar bularni hammasini albatta yaxshilab o'rgangan holatda jumlalar tuzing beshta beshtadan har biriga va har kuni takrorlash esingizdan chiqmasin video darslarni ko'ryapsizmi qo'shimchalarni daftaringizga yozib chiqyapsizmi jumlalar tuzib albatta yangi so'zlar ishtirokida daftaringizni har kuni bir sidirib bir sidirib bo'lsa ham takrorlasangiz qarab qo'ysangiz va albatta testlar testlar bersak albatta testlarni ham yaxshilab ishlab telegram kanalimizda ham yoki mobil ilovalarda berilayotgan testlar bilan foydalansangiz yoki kitoblarda aynan uh, o'quv darsliklaridagi uh, testlar bilan shug'ullansangiz mashqlarni bajarsangiz yana ham mustahkam bo'ladi keling endi navbatdagi yangi so'zlar bilan tanishamiz nikida nikida his qilmoq sezmoq yoki peki joyong gruppavoy sayohat gruppa bilan chiqadigan sayohatingiz to'g'rimi arapoda bilib ko'rmoq yoki ko'ngyon ko'ngyon tomosha kori kori ko'cha mechil bir necha kun yoki parada tilamoq kimgadir nimanidir tilaysiz istamoq ma'nosida parada yoki bo'lmasam chaseada chaseada chase deb juda ko'p ishlatiladi batafsil ma'lumot berish yoki yohengja yohengja sayyohlik joyi pangpop pangpop usul usul bizda pangpop bo'ladi Machida, machida ma tugatmoq tugatish machida. navbatdagisi yoheng sangpum yoheng sangpum sayohat mahsulotlari ohamoa o'z ichiga olmoq juda ko'p ishlatamiz ayniqsa insho yozayotganda to'g'rimi pehon bu ham tyoida degan so'zimiz bizda faol ishlatilinadi tangil tangil kunlik chuchonada chuchonada tavsiya qilish tavsiya qilmoq chuchonada kojedo bu bizda orol hisoblanadi pon pang bo'shxona yoki ka edi tarjimon tanishtiruvchi deymiz kayeda misol uchun gayi deymiz gidga o'xshaydi bizda A yoki tongsayang tongsoyang tongsoyang bu bizda g'arb va sharq degan ma'noni bildiradi sai sai orasi orasi ore teda ore teda ancha bo'lmoq ancha bo'lib ketgan holatlarda ore teda hkmol bu bizda arxitektura hisoblanadi navbatdagi so'zlar tayon tayon tabiat ting ting ya'ni sozlar so'zlarni sanab sanab sanaysizda kitob daftar ruchka oxirida ting bu albatta va ba boshqa degan ma'noda keladi tayanada tayanada har xil kajigo kada o'zi bilan olib ketmoq o'zi bilan olib ketish kadikokada yoki bo'lmasam kondo kondo turar joyga joy katta kondo bo'lsa pension pension bu bizda dacha dacha xuddi uyga o'xshaydigan bo'ladi pension yoki bo'lmasam kesti housi kesti housi ya'ni mehmonxonaga o'xshagan bo'ladi kesti uyi deb aytamiz yoki bo'lmasam minpak minpak xususiy turar joy minpak xususiy turar joy oaa iyonada yoki sayoada deymiz foydalanish bizda yoki yonada yoki bo'lmasa sayohada ma'nosida keladi hanok hanok koreys milliy qishlog'i menimcha bugungi berilgan ma'lumotlar va so'zlar yetarli bo'ldi to'g'rimi qandaydir savollaringiz bo'lsa albatta izohlarda qoldiring biz albatta harakat qilamiz vaqtida javob berishga albatta javoblarni uzoq kuttirayotgan bo'lsak albatta bunda ozgina uzr so'raymiz lekin albatta javob beramiz javobsiz qoldirmaymiz bugungi darslarimiz shulardan iborat edi kelasi darslarda ko'rishguncha